Xo'p, assalomu alaykum vatandoshlar. Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana bugun ro'zaning 2-kuni bo'ldimi? Ammo zo'r o'tyapti o'zi ham. Navbatdagi navesimizga yetib kelganmiz, xudo xolasa Andijonda o'sha Xortum degan joyni bir yeridamiz hozir. Qo'yxona bo'lyapti bu. 2 etaj, xudo xolasa mana hozir bir qator tushuntiraman. Bundan agar eslasanglar videoda bor qilganmiz, xuddi shu variantda 2 etaj qo'yxona bo'lingan. O'rta bo'lingan, mana bu bunaqasiga bo'linadi. Ya'ni bitta, ikkita, uchta, to'rtta xona bo'lar ekan. Buni o'rtasi ham, bu tarafi ham bu yerdan qo'ylarga yem solgani zo'r sharoit qilib qo'yibdi. Tepada endi ko'ryapsizlar, mana shivellardan, konteynerdan, burchagidan stullar bo'lgan. O'ta ham moshniy bo'libdi akalar, xudo xolasa. Uyda egasiga nasib qilsin 2 etaj, mana o'rtani shifr, bu tarafini sal kun tushadigan qilgan. Xo'p, hisobda bunaqasiga 5 tadan qo'y siqqanda ham 25 ta, 25 ta, 50 ta qo'y bemalol ikki tarafga joylanyapti. Tepaga yem hashak. O tepasini mana ko'rib turibsizlar, chotga qilib to'qilgan. Firma deb qo'yadi buni, ularning tilida ko'pchilik ishlatadi. Firmalar to'qilib chotga bo'lib tushgan. Endi bularimizni narxlari O'zbekiston bo'yicha xizmat qilyapmiz. 180 mingdan boshlanadi akalar. Endi bu materialga qarab, obishnisi 180 mingdan boshlanadi. Qolgani o'sha sizlarning xohishinglarga qarab, menga mayatiga qo'shib bering, mayatiga yana qo'shib bering desanglar, narx qo'shilaveradi. 350 minggacha bo'ladi. 180 mingdan 350 minggacha. Chotki holatda akalar, videoga bittadan like bosish esdan chiqmasin. Qo'yxona qilaman deb yurganlarga yaxshi proyekt ekan akalar. Hisobda 11 ga 11 ekan. 11 ga 11.60 shunaqa. 11 ga 11 ekan o'xshi. Joy mana. Hasan aka charchamayapsizlarmi? Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Hayyomlar bilan yana bir bor. Rahmat aka, o'zingiz navbatdagi ishlar mana bitib qopti, xudo xolasa. Bitdi. Aka, bu ishimiz hozir men material hamma yo'qni pastga ko'rsatdim-da. Mashina kvadrat nech puldan tushdi? 350 ga. 350 dan mashina 1 kvadrati. Tepani o'chamaydi bunday qilib biz. Joyni o'chiramiz bo'ldi, bizga yaxshi. Mana shu joy. Hozir 11 qanchaga 11 qancha ham ekan? 11.60 11 chamalab chiqdi. Mashina 350 dan hisoblangan, mana shu to'rtburcha yer hisoblangan, to'g'rimi? Bu yog'ini mana qilib berasiz dedi, shunga qarab qilinyapti. Qo'yxonaga da bo'ladi, bu yoqdan bu yoqqa qo'yib. Bundan bitta qilganmiz, eslaysizmi? Bitta qo'yxona. Bu ham anjani qayerda? Aeroport tarafda edi. Mana shu qo'yxona chotki chiqqanda. Aka, ashi gap, haligi katta kichik farqi yo'q, xudo xolasa. Nonni o'shog'i ham non, o'zi ham non. Jicha susroqmiz haligi. Abitdan keyin olinyapti, 5 oldim soat. Xudo xolasa og'iz mahal bo'lyapti. Ayibga yuribsizlar. Qo'ldan kelganicha O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz, molxona, qo'yxona, naves, ustunsiz navesni ham aka necha metrgacha qilamiz? 30 metrgacha qila olamizmi? Ustunsiz navesni 30 metrdan boshlab akalar mana shu tandirxonani ko'ryapsizlarmi? Shungacha qilinadi. Tanlash yo'q, menga 50 kvadrat, 100 kvadratdan bo'lsa boraman deyish yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Mabodo tortayotgan bo'lsanglar, kvadratni yozib qo'yinglar, kommentariyaga javob berib ketyapmiz. Ustaning nomeriga telefon qilib, yana ham aniqroq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Telefon qilib tusha olmasanglar, Telegram bor, Telegram yozsanglar yozib qo'yadi. O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz. Ishlarni video davomida qo'yib ketaman. Qolgan ishlarni ham ko'rsanglar bo'laveradi akalar, bemalol. Mana shu proyektdan zo'r chiqqan, chotki qo'yxonada mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5 taga bo'lib qo'ysa bo'ladi. Mashina o'zini o'rtada yo'l mana akalar. Bu yog'ida ham shunaqa holat. Tepada yem hashak, uni tepasi havo bemalol aylanib zo'r bo'lib turar ekan. U ham o'zi kichkinagina, lekin qo'yxonani zo'r qilib qo'yibdi-a? Usta, zo'r chiqibdi-mi? Mana. Bekitib qo'yar ekan. Mashina chiqibdi mana. Sog' bo'lasizlar, hammanglarga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha video davomida yana ishlarni qo'yib qo'yaman, ko'rsanglar bo'laveradi akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat xizmatdamiz, xudo xolasa. Mana akalar. Men olib berayda mana. Havas qildim ammo men ham, bor. Assalomu alaykum vatandoshlar. Kimga shunaqa temirdan naveslar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.
O'ta ham mustahkam, o'ta ham baquvvat, veshniy o'tda yonmas navislarimiz xudo xolasa bo'lyapti. Bu birinchisi 35 metr bo'lgan. Buni 10 metrni hisoblab beraman. 6 millionga butgan. Shu holatda 2 shiperda bo'lgan. Xo'p, navbatdagi navisimizni ko'rib turibsizlar. 2 etaj qo'yxona bo'lgan, kvadrati 175 ming, 185 ming, 2 etajligiga qarab bor yo'g'i shiperini yoki tunikasini olib berasiz. Shu narx ichida qoqiladi. Bu navisimiz ham 15 metrga 5 metr molxona bo'lgan 2 etaj. Hisob kitob qilsanglar yog'ochdan ancha arzon. O'zbekiston bo'ylab xizmatlarimiz shu narxda. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Qodirov to'ydan desanglar yana ham. Xo'p, akalar, bu navisimizni ham ko'ryapsizlar. Xudo xolasa mana 26 metr bo'lgan 3 shiper, ozgina perekosi bor. Buni ham to'g'rilab ketishyapti. 26 metrimiz примерно plus minus 23 millionga bityapti. O'sha o'tda yonmas navislarimiz. Akalar, ko'rib turgan shu navisimiz ham mana darvozaxona ustunsiz bo'lgan. Общий 125 plus 30 kvadrat, 130 kvadratgacha yaqin. Mana ko'rsatib qo'yaman Andijonda jala hududida. Xudo xolasa bitta, buni ham ko'rishinglar mumkin. Itogi summasi mashinamiz 123 million so'mga bitgan. Akalar faqat shu joy bilan ovqatni bergan, qolgan hamma yo'g'ini o'zlari olib kelib chotki qilib berishgan. Ko'rib turibsizlar, kvadrat 180 mingdan, uning ichida shiper olib bersiz shiper, tunika olib bersiz tunika, uni ham qoqib ketishadi. Sog' bo'lasizlar.